Qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarini ijaraga berish tartibini takomillashtirish bo'yicha qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risidagi prezident farmoniga asosan Farg'ona viloyatida 2024-yil davomida dehqon xo'jaligiga mo'ljallangan 1428 gektar yer maydoni 1837 ta lotlarga ajratilib savdo platformasiga chiqarildi. Shundan 608 ta lotlar, ya'ni 533 gektar yer maydoni bo'yicha o'tkazilgan elektron auksion savdolarida g'oliblar aniqlandi. Farg'ona shahridagi Ishga Marhamat monomarkazida elektron onlayn auksionlarni tashkil etish aksiyadorlik jamiyatining Farg'ona viloyatidagi vakillari ishtirokida o'tkazilgan seminar ham aynan ushbu mavzuda bo'ldi. Seminarlarda auksion savdo platformasi, savdoga chiqarilgan davlat mulki obyektlari, tadbirkorlik va shaharsozlik faoliyatiga mo'ljallangan yer uchastkalari va dehqon va qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalarining savdolarda qatnashish tartiblari batafsil tushuntirilmoqda. Xususan dehqon xo'jaligi va qishloq xo'jaligiga mo'ljallangan yer uchastkalari 30 yil muddatga ijaraga berilishi. Bir nechta savdolarda qatnashib g'olib bo'lgan fuqaro faqat bitta yer uchastkasi bo'yicha shartnoma imzolashi mumkinligi. Shuningdek, ijara summasini 3 yil davomida hech qanday foizlarsiz bo'lib to'lash imkoniyati borligi tushuntirildi. Hozirgi kunda e-auksion uz savdo platformasiga Farg'ona viloyatidan 40 ta davlat mulki obyektlari, 5654 ta yer uchastkalari, 3651 ta dehqon xo'jaligiga mo'ljallangan yerlar va 2143 ta ko'chma savdo joylari chiqarilgan. Tadbirkorlik sohasiga qiziquvchi fuqarolarga platformada ro'yxatdan o'tish, savdolarda qatnashish tartib-qoidalari tushuntirib o'tildi. O'z navbatida seminar tinglovchilari ham tizimga doir savollari bilan faol ishtirok etdilar.